umid qilamanki bu uzrimni bu murojaatimni to'g'ri qabul qilasiz va yana bir karra eslatib o'tmoqchiman hech qachon kimdir aldash kimdir ko'nglini xira qilish kimdir yolg'on gap bilan jahlini chiqarish hafsalasini pir qilish hech qachon maqsadim bo'lmagan hammaga assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan shuhrat musayev va bugungi videoyimiza o'sha amirxonni nomi degan kompaniyasini aksiya orqali tarqatgan moshinalari haqidagi holat bo'yicha bo'ladi man ozi tushuncha bermayman chunki video isbotni qilib ko'rsatib bo'lgandim hamma ko'rdi ko'rgan odamlar man shunaqa odamman birovni og'zidagi gapni olmayman uni qo'lidagi faktni olaman isbotni olaman bir insonni og'izda bo'qa qorishtirib tashlash oson lekin isbotsiz gapirish bu har doim aytganimdek havoga quruq o'sirish bilan barobar insonni mingta odam yomon yomon deyaverishi ham noto'g'ri isbotinglar bormi yomonligiga yo'q xato qildi og'zida lekin qo'lidagi faktiga javob berib jizzaxlik bir nochor oilaga moshinani topshirib keldi bechoralar juda xursand bo'lishdi to'ydek kutib olishdi man agar shu bola amirxon agar borku qo'lidagini ko'rsatib turganini noto'g'ri aytib gapirganiga berib yuborganda man лично o'zim amirxonni yopishtirardim nimaga aytinmi chunki biletni tortdimi tortgan biletga javobgar bo'lishi kerak o'sha bilet, bilet yutuq bo'ladi og'zida chalg'ib ketib kimnidir aytib yuborgani u уже boshqa o'rtoqlar va'da bergundim amirxonga aytdim amirxonga tushuntirib qo'ydim amirxon tushundi va marhamat videoni tomosha qilasizlar o'zi hamma narsani tan olib tushuntirib o'tib o'tib ketdi bu buyog'iga manimcha ortiqcha gap so'zlar tugadi va haqiqatdan ham hozirgi kunda xalqqa ozmi ko'pmi foydasi tegib harakat qilayotgan insonlarni oyog'iga bolta chopaman deganlar ozgina bo'lsa ham bir tiyinar bu ishdan chunki oldin o'zingga pichoq ur og'rimasa keyin birovga ur degan gap bor o'rtoqlar shuning uchun o'zinglardan kelib chiqib qilinglar bir qog'ozni tortdinglar lekin xato og'izda aytib qo'yildi lekin qog'oz turibdiku mana mana bu narsa video isbot turibdiku shu uchun bo'ldi qilamiz bu temani yopamiz amirxon kechirim so'radi 'toq assalomu alaykum hurmatli hamyurtlarimiz men bir narsani aytmoqchiman jurnalistika kasbini tanlashimdan asosiy maqsad haqiqatni gapirish xayrli ishlarga qo'l urish odamlarga yordam berish mushkulni oson qilish va bu maqsad yo'lidagi kurash to'xtayotgani yo'q natijaga erishish uchun harakatdamiz so'nggi ikki uch kun davomida ochig'i ijtimoiy tarmoqlarda o'zim manzilimga aytilmagan birorta haqoratli so'z qolgani yo'q hammasi o'sha o'n ikkinchi yanvar buknomi kompaniyasining mega aksiyasini o'tkazganimiz o'n yettita avtomobil topshirildi ammo o'sha dasturning o'ttiz uchinchi daqiqasida biroz chalg'iganimdanmi u yerdagi shovqindanmi balki hayajondandir qulog'imga aytilgan doimiy dasturni tezlashtirish kerak degan o'sha boshqaruvdan raqamni biroz shalg'ib bitta raqamni adashtirib yuborganim juda e, katta shov shuvlarga muhokamalarga sabab bo'ldi e, mana e, shu xatolik ortidan men qilgan adashmovchilik adashish ortidan o'sha raqamni o'zgartirib yuborganim uchun ijtimoiy tarmoqlarda ayrim blogerlarning turli o'sha video ommalashishi uchun qo'ygan sarlavhalari meni shuncha yillik e, ijod uchun mana shu kasb uchun bo'lgan hurmatim nom uchun turli yomon bo'xton gap so'zlar bo'ldi ochig'i lekin o'sha jarayonda qo'llab quvvatlagan blogerlarga jurnalistlarga kattadan katta rahmatimni aytmoqchiman tashakkurlarimni aytmoqchiman bir o'rmondagi daraxtlardan minglab gugurt cho'pini qilsa bo'ladi lekin birgina gugurt cho'pi orqali mingta daraxtni yoqib yuborish mumkin ekan va mana shu holatni ham xuddi shunga o'xshatish mumkin o'n yettita avtomobil birginasini raqamda adashtirib yubordim lekin turli o'sha tuhmatlar raqamni o'zgartirib qo'ydi menga bu narsa hech ham kerak emas ochig'i ha o'sha raqamni adashtirib yuborganimda ular xursand bo'lib ketishgan bo'lishi mumkin undan keyin xursandchiliklar uzoqqa cho'zilmay men adashganim boshqa raqamni aytganim ularni ruhiy tushkunlikka tushirib qo'ygan bo'lishi mumkin agar hammasi o'sha meni adashmovchiligim yanglishganim xato gapirganim uchun shuncha haqorat bo'lsa ochig'i juda judayam afsusdaman va mingdan ming uzr so'ramoqchiman raqamni adashib xato qilib gapirib yubordim demoqchimanki agarda bu yerda qandaydir qoidabuzarlik yoki yolg'on aralashgan bo'lganda ochig'i yaratgan guvoh bunga aralashmagan bo'lardim hammasi haqqoniy o'n yettita avtomobil haqiqatdan ham o'sha barabandan kimni raqami chiqqan bo'lsa o'sha egalariga yetkazib berildi ko'pini o'z xonadonlariga ham olib borib berishda ishtirok etdim men raqamni yaxshi e'tiborga olmasdan diqqat bilan qaramasdan adashib aytib yubordim shoshiltirishgani uchun ana shu yerdagi shovqin uchun va adashtirib yuborgan raqamni yana bir marta yoddan takrorlab qaytardim undan keyin o'sha men aytgan raqamlar egasi monitorda chiqadi men aytganimdan keyin chiqadi va muharrir menga raqamni noto'g'ri aytding degan xabarni yetkazdi undan keyin haqiqatdan ham e, to'g'ri raqamni aytganimda monitordagi o'sha id raqam egasi o'zgardi agarda bu haqiqat sizga kerak bo'lsa mana e, aytib o'tmoqchiman menga ochig'i hech qanday manfaat yo'q xoh u avtomobil egasi xorazmlik bo'lsin jizzaxlik andijonlik avtomobil yetkazib beriladi va bu yuz foiz haqqoniy o'yin ekanligidan xabarim bor bunga ishonchim komil bo'lgani uchun ham bu dasturda ishtirok etdim nasib meni kechirasiz degan umiddaman nasib nexia avtomobili emas undanda qimmatroq qimmat, qimmat e, mashinalar avtomobillar haydaysiz chunki farzandlaringiz tarbiyasida ta'limni tanlabsiz va ularga bu sharoitni yaratib beribsiz mana kitob olib berib umid qilamanki kelajakda siz eng so'nggi rusumdagi avtomobillarni haydaysiz chunki bir narsani aytaman duolarimda nasib qilsa sizni eslayman eng qimmat avtomobillar sizga nasib qilsin umid qilamanki bu uzrimni bu murojaatimni to'g'ri qabul qilasiz va yana bir karra eslatib o'tmoqchiman hech qachon kimdir aldash kimdir ko'nglini xira qilish kimdir yolg'on gap bilan jahlini chiqarish hafsalasini pir qilish hech qachon maqsadim bo'lmagan ota onam tarbiyamni bunday bermagan har doim maqsadim kimlargadir yordam berish imkon darajasida qo'limdan kelsa dilini shod etish asosiy maqsadim umid qilamanki bu fikrlarimdan bu murojaatimdan to'g'ri xulosa chiqarasiz va ijtimoiy tarmoqdagi turli izohlar bilan meni siylaganlarga ham katta rahmat salomat bo'ling